G'uzorda yosh yigit ayovsiz kaltaklandi. Qashqadaryo viloyatining G'uzor tumanida Cho'g'irtma qishlog'ida yosh yigit bir necha yosh o'zidan katta yigitlar tomonidan ayovsiz kaltaklangan. Tasdiqlanmagan ma'lumotlarga ko'ra, kaltaklangan yigit 2007-yilda tug'ilgani, uni urganlar esa 2004-yil bo'lgani aytiladi. Videoda yigit ko'chaning o'rtasida boshqalar tomonidan ayovsiz kaltaklangani va uning boshidan qon oqayotganini ko'rishimiz mumkin. Bu holatga guvoh bo'lib, uni himoya qilmoqchi bo'lgan ayol yigitni kaltaklaganlar bilan tortishgan. Videoda janjalga aniq nima sabab bo'lganini tushunish qiyin, lekin voqea ishtirokchilaridan biri yigitni himoya qiladigan ayollardan biriga "Sizning ham singlingiz bormi?" keyin esa kesatib "Ha" deb savol bergan. Bundan tushunish mumkinki, nizo katta ehtimol bilan kaltaklaganlardan birining singlisi tufayli kelib chiqqan bo'lishi mumkin. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan video ko'plab foydalanuvchilar orasida bahs va munozaralarga sabab bo'ldi. Kimdir yigit ulardan birining singlisini olib qochgan desa, kimdir esa yigit jigardan qattiq jarohat olib shifoxonada davolanyapti deyishmoqda. Hozircha voqea tafsilotlari rasman tasdiqlanmagan. Ammo bunday hodisalar yoshlar o'rtasidagi nizolar qanday og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkinligini ko'rsatadi. Siz bilan Qashqadaryo tezkor 24 bo'ldi. Biz bilan voqealar markazida qoling. Eng tezkor Qashqadaryo va Qarshi shahri yangiliklari faqatgina bizning Telegram kanalimizda. Telegram kanalimizga Instagramdagi biodagi link orqali obuna bo'lishingiz mumkin.